Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, sizlarga bugun kompyuterlar rabochiy va yangilari bilan tanishtirib o'tamiz. Andijonda xolis savdo markazi 62-chi do'kondan kompyuterlari, kompyuterni zapchaslari, ustalari, usta xizmatlari, hamma narsasi bor. Oddiy ofisnoy kompyuterlardan tortib, to'ray 7 yangi pokalaynalarigacha hammasi bor. Assortimentlarimiz esa ko'p, sizlarga yoqqani hammasi yangi, rabochiy hammasidan bor. Telefon raqamlari mana shu raqamlar, telefon qilib aloqaga chiqishingiz mumkin. Mana to'g'risida ham kompyuter do'konimiz bor. Bularda ham assortimentlar juda ko'p. Yangi kompyuterlardan tortib rabochiylari, shu 500 mingdan tortib yangilari Core 7 gacha bo'lgan yangi pokalaynadagi kompyuterlarda rabochiylari ham bor. Telefon raqami shu, aloqaga chiqib gaplashsanglar bo'ladi. Kompyuter servis xizmati ham bor.